Bular 2 may sanasiga 2026-yil shaftoli ko'chatlarimizni, noyabr oyiga tayyor ko'chatlarimizni ko'rsatib boryapmiz. Слива lar Black Splendor va Black Demon лето слива larimizni yaqindan olib kelib ko'rsatib boravering, mana holatlari. Mana shu bo'yi bo'pti. Erta-indin forma berishni boshlaymiz. Shu o'rik ko'chatlariga o'tdik, hurmatli obunachilar. Hozir terilayotgan eng ertaki o'rik navlarimizdan ko'paytirib qo'yganmiz. Mana bog'i. Mana shu ko'pchilikka qilib berganmiz. Ustida turshak bo'ladigan qoq o'riklarimiz, hurmatli obunachilar. Yuravering, boshidan yuravering, tepasidan ko'rsataylik obunachilarga. Juda ko'p odamlarga o'zini jalb qiladigan писарь larimizni qaranglar. Yomon chiroylida. Mana. To'rtta katta buni ham ulab qo'yganmiz. Mana ba'da olma ko'chatlarimiz. Yaqinlashtirib ko'rsatib qo'ying, o'ta balandlikqa ko'chatlarni mana shunaqa joylarda tayyorlab qo'yganmiz. Orqalariga ko'rsatib qo'ying, qanaqa joyda, qanaqa nimada. Ko'pchilik mana shunaqa tog' nima joylarga, yonboshlarga ko'chat eksak bo'ladimi, yo'qmi deydi. Eksalaring bo'laveradi, hurmatli obunachilar, mana olma ko'chatlarimiz. Pigli Rozglov, BX. Mana nokka o'tdik, ana shu yarim pakana noklarimizga, hurmatli obunachilar. Juda ham ko'pchilik ko'chatlarini qilib berganmiz. Mana yana turibdi. Shu fikrlaringni bitta joyga qo'yishlaringni so'raymiz. Shu mana турецкий giloslarimizga o'tdik, hurmatli obunachilar. Olib keling kamerani, buni qarang. Buni qarang. Mana bu mevani qarang. Buni qarang. Mana hech qanday yopishtirib qo'yilmagan. Турецкий o'zini o'zi changlatadigan giloslarimiz, hurmatli obunachilar. 5 xil navimiz bor. Giant Red, Lapens, Skina, Svetariana va Real Tiega sortlari, ildizlari o'sha achchiq gilosga payvand qilingan. Bu qaranglar. Mana. Mana bu sortimiz Giant Red. Yotib olib, o'zini tashlab olib oladi. Bu qarang mana. Ko'pchilik biladimi, yo'qmi mana. Mana. Bag'i Svetariana sortlarimiz. Garantiyali ko'chatlarni bizdan olaverasizlar. 91lik 660 71 78, yana bitta nomerda aytib o'tamiz sizlarga: 91lik 113 09 41 aloqaga chiqib заказ qilib ko'rasizlar, hurmatli obunachilar. Mana bu yerda шпонка giloslarimiz ham bor. Mana шпонка. Chilik bag'imindek jarliqqa joylashgan ko'chat maydonimiz. Holatlariga bittadan layklab bosib, obuna bo'lib, bizni kuzataverasizlar, hurmatli obunachilar. Sizlar uchun biz mehnatdamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ko'chatga qiziqqan aka ukalarimizga jo'natib qo'yasizlar.